Bitta qani bitta. Imon qanaqa bo'ladi bilmayapman. Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan men Ronis, Revenue, Java birgalikda shu Robloxdagi mana shu o'yinda mashinani tuzatib nima qilishni o'ynaymiz ekan. Mana Java. Salomlash harami. Yaxshimisizlar? Yaxshimisizlar deb qo'ya. So'rasin ham Revenue. Assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar? Tuzukmisizlar? Charchamayapsizlarmi? Bo'lyaptimi? Bola chaqalarga o'tib ketmadingmi? Bola chaqalar amagida dil. Tushmayapti bunga hech narsa. U qatrar olish kerak, olish. Nima ovoz g'alati chiqdi? Chiqadi. İyi bilan borsa tuzalib olaver ekan. Men mana orqaga qo'ysa bo'ladi. Bir narsa chiqyapti men aytdim. Men yo'qolmayapti menda turgan narsa. Voh, qo'ydim. Atish kerak. Qo'ydim. Go'zal o'ta. O'ta go'zal. Mashinamiz o'ta Birinchi go'zal. Mashinani o ana kraskasini tozalaymiz. Ey, nechiga ketadi? 1000ga sotaveramiz. Menigida bir narsa turibdi ekranda. Yozuv. Qani? Ay, yo'q, chatga kirib olsin. Chatni bittasi. Chat emas bu. Chat, chat. Rami ol mana uni. Oldi. Qattiq lekin buni. Mana qaysi eshik? Ey, men o'tirib oldim masalan. Qo'y haram. Qo'y. Uxlab olay. Qo'ydi. Starting. Men tushib bo'lmayapti. Eshik, yana bitta eshik kerak. Mana. Tushirib yuborish. Qanday tushiraman men? O'zingda-yu. Bo'ldi, eshikni qo'ying. Ey, ey, Ya ketyapti mashina. to'xta. O'tiringlar. Anaqa men Nikola Teslaman tez yuradigan mashina. Ah, Ammo buni ham xaramushani ham qilib qo'yish kerak. ovqat kerak bizga. Ovqat olish. Ovqatni nima qilyapti? Qo'y, bular eshik ochilar ekan. Olma buni, olma po'chami bu? Piyoz topdim, piyoz ham yesa bo'lar. Piyoz Eshikni bekitsa bo'lar ekan. Вообще zo'r ekan. Mana qayta qo'yib piyozni qanday tashiyman? Mana mononga, mana orqada. Ham orqaga ulab olamiz. Endi Bir selimiz bor ekan bizda, bir selimiz. To'pponchani ham kiyib. Yo'q. Mana artadigan ayna aytadiganmi bir Bo'ldi, artib bo'ldi. Mayda anaqalar bor. Kerak bo'lar yana. Tuman puman bo'lib qolsa, shampan Ha, bo'lib. jinni aynaydigan emas u. Kraskasini tozalab 1000ga. To'xta, anaqa, benzinlar bor ekan mayda. Voy, voy. Benzin, ha, benzin ko'r. Mana benzin. Ha, benzinga tegma. Bog'lab qo'y. Ey, makka Biz qachon yo'lga chiqamiz endi? Mana makka qo'yish kerak, mana. Yetga emas, mana. Jinni oldida bo'ladi-yu motor. Quyapman. Mana, Quyapman. motorga qo'yilmaydi gaz. Ya, bo'ldi. Hayolimda moy mana. Ichida anaqasi yo'q ekan-ku buni. Ha, ber tur uka. Quyilmayapti. Mana menga ber. Qo'ygan yerga. Qoch, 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 qoch. Qoch, hali beryapsiz, ron. Qo'ygan yerga. Qanday yopib qo'ydim? Mana. Yerga qo'ydi. Aylantir. To'xta, men ochib Qo'yilyaptimi? qo'yaman, ochib qo'yaman. To'xta. Sekin ochaman. Uy, quyilib ketyapti, to'kilib ketyapti buni. Ya to'kma, jinni benzin kerak. Jabir yordi bir narsa. To'xta, men mana eshigini ochay. Ikkita ham so'z. Ochdim. Mana qila solaylik. Quyib. Uy, bular maya nima? Suvmi? Mayada suv bor ekan. Havo ketdi. Ya, suvmi yoki просто chuqurlikmi bu yer? Uni solish. Biz yo'lga chiqishgunimiz hali ancha vaqt ketadi shekilli. Narsani qo'ydi mana. Ha, bo'pti. Qani qidiraylikchi nima bor? Mayda ratsiya bor ekan, ratsiya. Banana. Ratsiya bizga kerak bo'ladi. Ha, kerak. Bananlardan qo'yishdi. Ha, hozir qo'yaman. Bir qani. Bir telefon. Fonar ketdi. Ana go'sht esa yeydimi narsani? Ha, hozir ezib qo'ymayin. Men narsa topib oldim men. Kuluch, men narsa topdim. Panarik. Xullas biz yo'lga chiqqunimizcha men videoni nima qilib turaman, Zaps, Yo'q, anaqa ekan, tushib ekan. Qo'yib qo'yay men. Mana bu ana chotki. Короче, bo'linglar endi. Mashina Bitta. Eshik yopilmayapti. Faqat bu yerda video olayotgan men emas. Eshigim yo'q qo'y. Bu yerda men sizlar xizmatkormanmi? Bila. Bo'pti, xayr. Ya'ni eshikni yoping, yoping. To'xta. Ketib qolishmang men siz. Yo'q. Kim u? Men ket Javob minyapti. toqillab o'tirdim. O'tiring. O'tirmayapman. Qara. Sen o'tir, bu ketdi. O'tirdim, endi eshikni yopib qo'yaymi? Eshik. Yopilmaydi, yopilmaydi. Voy, imom, balonlar narsalar qolib. Ha, harami. Qolib ketdi. Chiqmay ekanda. Orqamizdan bular nima u bag bo'lyapti. Iya, eshik. Bilan shaxs kelmayapti. Va harom, eshigim bekilmayapti. E, bolalar to'kilib ketdi, orqaga qarash. Va. Eshigim bekilmayapti bile. Narsalar qolib ketdi. Narsalar. Ha, harami. Ana shuning uchun katta eshik yaxshi. Eshik bekiting. Eshikni bekiting. Ha, shabada kirib turar, hech balo qilmaydi. Bekiting eshikni. Ay, o'lak kasofat. Ha. U ana. U. Bitta 2 santimetrlik chiqaman. Ah, harami. Bo'ldi, o'lib ketsin, ketaverar eshik. Nima, eshik rangi boshqacha? E, прицел da yechaymi? To'xta, men прицел yechaymi? Bu eshak, e, Rons tushib qoldi. Ya, men o'zim tushdim. To'xta, men O'lib ket, o'lib ket. Chiqmayapti. E, ha. Tushundim. E, bilmadi, to'pponcha bor ekan. Men tushunmayapman. To'xta, to'pponcha, to'pponcha, to'pponcha. Tushunmayapman. Qo'llaringni ko'tar. Bo'ldi, ketdi. O'tir, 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 o'tir. E, to'pponchani qayerga qo'yay? O'zingiz olavering. Yo'q. Orqaga qo'yib qo'ydim. I, nariyani yopib qo'y. Men eshigimni ham yopib qo'ying, zo'rg'a zo'rg'a men eshigimni yopib qo'ysiz. Nima qilib qo'ydim mana. O'tirdim men. E, men eshigimni yopib qo'ying, men eshigimni yopib Ha, qo'ying. qanday? Yopaman. Bo'ldi, men ketdim. Mana shunday ketdik a. Ketyapmizmi, salom? Javabekka ham obuna bo'lib qo'yinglar. U ham video olyapti. Mana shuni yozasizlar chiqib. Asoschisi, ey. Asoschi menman ya. Biz nimadan uzoqlashyapmiz shunchalik? 140 bo'lib ketdi. Siz borgan joyimizga uzoqlashyapmiz. Ya. Ya, madan gamburger o'tyapti, gamburger. Qani, men hech narsa ko'rmayapman. Mana Yevol, yevol, yevol. Tekinga kiryapti. O'zimizniki qayerda tekin? Ishli to'pponcha tushib qolmanimga. Hech narsa Rost yo'q. kelar teshikdan. Tushib qolmanimga. O, nima mana? Yorlik tezlikdan o'tib ketib qolyapsizmi? Yorlik qo'yib ketib qolyapsiz. Bular 07 da dong'inni Bir narsa, bir narsa urildimi? Bitta gap aytayim, ming afsuski, akalar, biza to'pponchamiz tushib qolibdi. Bo'q teyibsan, turibdi orqada. E, miqlab qo'yganman. Yo'q, mana. Yo'q, men Manami? Miqlaganman. Uchinchi shaxsda ko'r. Ya, miqlab qo'yibdi. Lekin bagajimiz ochiq ekan. Benzin tushib qolmasa bo'ldi. O, O tatarlar, tatarlar. Qoch, qoch, qoch. Lo'lilar. Qoch. Eshik To'xtasa o'lamidi? Ochar. Ochaylikmi? Давай. E, o'lib qolamiz. O, ana yana bitta. E, mijoz To'xtang, to'xtang. nima, biz o'zimizcha герой bo'lib eshikni ochib ketyapmiz. Eshik O'lib bekitadi. ketsin. Uchastga o'chasa. Краска si to'sadi. Aka, to'xtaylik, aka, to'xtaylik. Yo'q. Tushdi. Tezda yo'q. Vo, yo'q, ertalab emas, qum Oz tushdi. Qum. Qum bo'ron bo'lyapti. Menga bir narsa baji avar deb yozib. 1000 metr uzoqlashib ketdingmiz hozir. Men sizni oldingizga o'tib Bir olaymi? kilometr kirasiz. Bila. E, Nima bu? U otishyaptimi? Chaqmoq chaqyapti. Uy, O, inasi inasi. chaqmoq chaqyapti onasi. Mashina mana kerak. Uy, ona. Uy, ona. Ey, 1000 dollarga sumka qilyapmiz. Ha. Nol etimiz o'lib qolmasin. Tushaylik. O, ana bizga chaqdi. Shop, shop. Biz to'xtaylik. E. Eshikni bekitaylik. Robi. Uy, yana chaqdi. Nima qilsak eshik bekiladi? Tushunmayapman. Endi vaqtdan so'rish kerak. Tushaveraymi? Tushdimmi? E, men kirib olaman. E. Chaqdi, chaqdi. O'lib qolamiz ekan. Ha. Qo'ygan tashlayman. Marta 07 to'xtab bo'lar ekan akalar. Ayta, bu narsa bor ekan. Qani sotuvchi, sotib berdiraman. Nima taqillayapti? E, mayda bu narsa sotsak bo'lar ekan. Sotib oladi. Mashinani sotib yuboraylikmi? Kimning narsasi yo'q, sotiladi. Bizda hech balo yo'q. Bu yerda faqat mashinamiz bor shu. To'pponchasi. Sotamidim mashinangni. E, manki bir bola qo'ysa sotar ekan, to'g'ri. To'xta biz. Ya men bitta narsani sotaman men. Tushib ket, tushib ket. Mana eshik baribir yopilmayapti-yu. Mana. Ey, Yubordim. Rons, Spring. Eshik. Bor ekan. Ah, harom. Benzinni sotib olamiz kerak. Naryoqda sotiladi. Qanday qo'yamiz? Sotilmayapti-yu. Eshik bekitilmay ekan xullas. Nima bo'ldi? Men ko'rmay qoldim. Ketdik. Ketdim. Mana yopilib tushdi hozir. Mana nima? E, seni права yo'q, men meni. Java endi orqada. Bo'ldi, menga ber. Sekin. E, qo'lim jinni bo'lyapti to'g'risi. Daryo. Ya. Javani oyog'i mayda chiqib qolibdi. Yanaqa chiqmayapti. Bitta chapga yurib, Men yurib olmadim. chapga, chapga. Chapga yurib o'ngga yur. Chapga yur, o'ngga yur. Fonarikni o'chir. Daryo. U ana, e, o'tib ketyapti. Ha, o'lchi chuvarning. Istalma o'laman deyapti. Ey, ey. Ey! Nima qilyapsan? Qiyin ekan. Mingga boradigan anaqani ham yuzi. Aytda balon yotibdi ekan. Nima yana orqaga qaytyapsan? Asam buzilib qoldi. Men minaman. I, ana. Oyli qaranglar. O'tiringlar. Ketdik men. Men. Chiqdim. O nima bo'lyapti, ey? Javani joni ketyapti. Orqaga ketyapsizmi, oldinga? Qayoq? Qorong'i Qayoq? свет yaqin свет ni. Свет yoniq. Свет yoniq. Bu yoqda свет tezligi sal pastroq. Bash ko'rinadi men. Biz menimcha orqaga qaytyapmiz, chunki hozir mayda balon bor edi. E, bilmay orqaga. Ketyapmiz oldiga. Ha. Qandaydir yaxshi narsa topaman deya. Topish kerak. Ey bilan, bu narsa singir. E, mayda hunger bilan stamina nima degani? O buni Stamina degani chidamlilik degani. Hunger degani qorin ochishi degani. Men qonim ikki och ekan. Ey, nima tushdi ya? Anulab pulni olamiz. Ketdik. Nima noletimiz bor? U bola ketdi. Da, ot. Ot. Reyna joni qolmadi. Reyna o'ladi hozir. Voy bilan. E, otsanglarchi. O'ldik. Ey, ey, quvlama meni. Qanaqa bo'ladi bu? Bu tizimni Atlas tizimi bo'ldi. Javob bering. Javob bering. Bir o'q qolmadi. Eshak yigit. Men uydan narsalar. Yo'q, yo'q hali. Bir narsa yengil. O'qib qolmadi. O'ldim men. Men o'ldim. You did. You did. Kimsa nima bo'ladi? Qanday? Men nima qilaman endi? O'ldim men. Ana, ana. Pistoletni menga ber. Nimani ezyapti? Yomonlarga o'lim. E, bu yerda nimani ezyapti? E, Mashina haydab ketishdi. Mendan video qilishyapti. Hindcha video qilishyapti mendan. To'xta, haromi, ey. Men mashinamni Men yana o'ldim. mashinamni haydab ketishyapti. Bitta video tugadi shu yerda.